Hoş mescid. Memteli zunu. Bova. Möhterem bova. Sen aytib bergen çöçek rivayetler ne kadar acayip g'aroyib ve qiziqarli idi ya. Ko'zni yumib ochguncha dunyoning u chetiga yetib bora oladigan uchar gilam, uchar duldullar, xosiyatli jahannam aynaklar, ichiling dasturxonim deb bo'lg'icha turlik tuman noz ne'matlarga to'lib turadigan xislatlik dasturxonlar, bad niyatlarning jenini elib jangalda qo'ydigan sirliq to'qmoqlar bova. Bir kashqurullig'ima mundaq bir cho'chak aytib bergan edim. Ishqi savdoyiga mubtilo bo'lgan orzuliq shahzoda visol yo'liga ravon bo'libdi. Giyoh unmas cho'l, qush qo'nmas tog'lardan o'tibdi. Qaroqchilarga uchrab, asli vaslidan ayrilibdi. Oxiri bigona bir mamlakatning markaziy shahri atrofida o'tinchilik qilishga majbur bo'ldi. Odam go'shida manti etib sotadigan mantipazning qopqoniga desa, uning yushurun zindoniga tushib qopdi. Qarasa, necha o'nlagan sho'r peshoni yigitlar ingrob yotqudek. Oy paltiliq bahayvat jallodlar kirgan hamon men uruq, u semiz, men uruq, u semiz deb bir-birini ittirib kunlarning o'tishi bilan uruqimo, semizmo tugab ketyotgudek. Qiziqib o'nglig'inim javobsiz savol, tashvishli xiyollar to'ri ichida uxlab qolganim elimi esimda. Tush ko'ribdiman. Shu qo'rqinchli qorong'u zindonda turg'udakman. Oy palti ko'targan badhayvat jallodlar kirib, semizlaring bu yoqqa o'tish deb varqirg'idek. Echirqab ketgan chilböra kirib olgan cho'ng qotandagi qo'y podisidek bichora olg'a tushgan beaql tutqunlar men uruq, u semiz deb bir-birini ittirishyotgudek. Ittarganlarmi, pirajganlarmi bara tugab navbat menga kelgan emish. Sen hammadan kichik va hammadan uruq bo'lsangmi menga deb so'rayotganmish ular. Bir qancha qasqa mantiqqa yaraysan. Yur, tirajab turib olgudakman. Ular so'rayolmagudek. Oxiri ular bo'pti. Mush yerdala jenini alayli deb oy paltini egiz ko'turgudek. Bova, bo'yningni shundoq quchoqlayaptimanki, tinolmay qopsan. Balam, nima bo'lding? Men bar qo'rqma deding issiq bag'ringga mahkam besib. Eg'iz burunlarimni qo'rqoq besib ketdi. Necha kunlargacha qizib juyilib chiqdim. Bu cho'chak bilan tush zodila esimdan chiqmadi. O'smirlik davriga yetganda ko'proq o'ylaydigan bo'lib qoldim. Men uruq, u semiz deb bir-birini ajal girdobig'iga ittirdiganlar ayni zamonlarda bo'lib o'tganmi? Hozir tugab ketdimi? Bizning ko'chada yo'qmi? Men tug'ilib o'sgan ko'chamga nazar solatdim. Ko'chimiz o'rg'oqsimon, oy shakllik xalta ko'cha. Hozir qo'sh masjid demasa, hech kim bilmaydigan bu ko'chimizning asli nomi Oy ko'cha ekan. Shundaqmi bu? 19 jup darvoza bir-biriga qarishib turadigan bu xalta ko'chimizda ko'limi, qurilish nusxasi, munor gumbazlarining egizligidan tortib, ichki naqshlargacha o'xshash ikki masjid bor. Siridan tortib piramidasiman qalpoqliq mexlargacha tamoman o'xshashadigan ikki darvozami bir-biriga qarishib turdi. Ikki mazin bir vaqtda azon aytadi. Qarama-qarshi ikki darvozadan tang chiqqan ikki musulmon bir-biriga salom berishmaydi. Tinch amonliq so'rashmaydi. O'ng yoqdan chiqqani o'ng yoqdikini, so'l yoqdan chiqqani so'l yoqdiki masjidga ravon bo'ldi. Hayit oyam kunlari ikki yoqning jamoati ikki to'p bo'lib cho'ng jamiga mangdi. Bir-birinikiga hayitlamaydi, qudubaji bo'lishmaydi. Bu tarafdagilar meyt uzdivatsa, u tarafdagilar to'y nag'mis chalaverdi. Ikki yoqdagi bolalarning o'zaro do'st, adash bo'lishig'imi yo'l qo'yilmaydi. Bu tarafdagi bolalarning lagligi u taraf bo'shliqida paydo bo'lgan aman, u tarafning bolalarining tosh chalmalar zarbisidan o'tmi tushib bo'lmay qolmaydi. U tarafdagi kap darvozlar bu tarafdagilarning kaplarini tutib olgan aman qanot quyruqlarini yulib yongdab osmonga otadi. Bu yoqdan u yoqqa o'tib qolgan xo'roz mekiyallarning har qandiqi o'z katikiga qaytib ketolmaydi. Boshqa ko'chalarning ustiga qanchilgan ko'tirma uylar selingan. Bizninkida birimi yo'q. İki taraf inoq bo'lmasa, bir-biriga yo'l qo'ymasa, ko'tirma uy solg'ilim bo'lmaydi ekan. Shundaqmi bu? İki tarafdagi xotin haqlarning ömrüning ko'p qismi qarshi taraf xotinlarining g'ayvat shikoyatini qilish bilan o'tadi. Kir suyi, yundular qarshi tarafdagilarning busiga, tam tuvlarga to'kildi. Kir suvlari qurib yoki tonglab ketadi-ki, jadal majra qurmaydi, to'nglamaydi. Anglasam, ikki yoqdagilarning uzun yillardan buyon tortgan dard, mushaqqat azab külpetlerimi bir-birinikidan qilishmaydi ekan. Tungan yig'iliq vaqtida boshqa ko'chalarning hammasiga mustahkam darvozalar bekitilibdi. Bizning ko'chadagi ikki taraf tutishalmabdi.
bir darvozadan kirib chiqishni ravo ko'rmabdi. Qurolliq cheriklar to'solg'usiz besib kiraveribdi. Bulaydiganni bulab, bulg'aydiganni bulg'ab beribdi. Ikki taraf ochiq savoq olmabdi. Pushaymon qilmabdi. Shiңi Shisay Kuomintang hukmronlik qilgan zamonlarda bir-birini cheqishtiribdi, tutib berishibdi. Natijada har ikki tarafdan hapsiga ilingan, qatl qilinganlar tang nisbati degidek bo'ldi. Mana hozir 3 ga 5 ga qarshi harakat vaqti. Ular bir-birini g'azab bilan so'kishmoqda. Paş qilishmoqda. U o'g'ri, u o'zi to'ysimi, ko'zi to'ymaydigan eng cho'ng baş o'g'risi, u yirtqich yo'lvoz. O ashaddiy yo'lvoz. Go'yo ular bir-birini ittirishmoqda. Men uruq, u semiz, men uruq. Sabr toqat qila olmadim, bardoshlik bera olmadim. Oxir sana murojaat qildim. Bova, obdan bova, ko'cha mahallimizning bir asrlik tarixi sana 5 qo'ldek ayon. Aytqina, ko'chimizdagilar azaldan mushundoq noinoqmidi? Necha yil oldida so'rasam-g'u, sen texi kichik, tigi taktiga yetolmaysan dedim. Cho'p cho'ngli yigit bo'lib qoldim-g'u mana. Endi-g'u aytib berarsan. Bova, ni manda xiyolga cho'kib ketadigansan. Muncha taqozo qilmag'ina. Ma'qul bolam, dedim lavzimni yerda qo'ymay. Hozir sen kichik bola emas. O'rta maktab o'quvchisi. Oq qorni farq etalaysan. Gap so'zimning tegiga yetalaysan. Zehning bilan angla so'zlab beray. Durust. Ko'chimizning asli nomi Oy ko'cha edi. Oydak yo'ruq, illiq ko'cha edi. Qon qarindoshlik muhabbati tosh kesak, tam to'ruslarga singib ketgan inoq ko'cha edi. Zuhuriddin Hokimbekdek katta zotning izi, Molla Sodiq Alam Oxunum, Abdurahim Nazari qatorliq pir ustozlarning nazari tushgan islatlik ko'cha edi. Yasin Damulla Hoji mazratlari oxiratga safar qilgandan keyin oramiz buzildi. Bir masjid ikki bo'ldi. Oy ko'cha degan tavarruk nom qo'sh masjidga o'zgardi. Og'riq adovat, baloyi qazo boshlandi. Marhum imomimiz Yasin Damulla Hoji mazratlari atoq obro'yliq, ma'rifatparvar zot edi. Pul mol, oltin kumushlarning haddi hisobi yo'q edi. Haq taolo uningga bir jup qo'sh kezak o'g'il ato qilgan. To'g'aning ismi Hasan, ikkining ismi Husan edi. Bo'y iskat, rang chiroy, xuluq mijoz jihatdimi ayri valg'usiz holda o'xshashligi bilan hammani hayron qoldiradi. O'rgandi, bilim topdi, yurt kezdi, savdogarchilikning tilini bildi, pulni topdi. Imomimiz ushtum tut yetib qoldi. O'g'illarga xat xabar avatildi. Husayn yaqinroq bir shaharda turayotganligi uchun burunroq kelgan edi. Darhol to'yni qilib, qotiliq qarzdan xalos bo'ldi. Hafta o'tgandan keyin aksi Hasan qorim keldi. İmamimiz onun to'yini qilib qo'ygan kunning ertasi namoz bomdoddan burun oxiratga safar qildi. Ko'chimiz obro'yliq imomidan ayrildi. Aqil, mehribon, duogo'y otasidan ayrildi. Biz ahli jamoat yaramliq bir imomga muhtoj edik. Marhum imomimizning qo'sh kezak o'g'illariga tikildik. Har ikkisi bilimlik, xushfe'l, axloq fazilatlik ahli savdogar yigitlar edi. Qaysisini tanlash kerak? Qoida yo'sin bo'yicha biz akisini tanladik. Shariat mahkamasining tasdiq muhrini oldik. Hammamiz xotirjam bo'ldik. Burunqidekla bir masjidga jam bo'ldik. Xudoning qudrati bilan bu qo'sh kezaklarning rafiqalarimi qo'sh kezak och singillar edi. Ochisi Oltin xonim burun yotliq qilinib Husayn qorimning, singlisi Tilla xonim keyin yotliq qilinib Hasan qorimning nikohiga o'tibdi. Xotinlarimizning aytishi qaraganda ular cho'chaklarda tasvirlangan har qanday soyib jamollardan go'zal, jannat hurlarida chiroyli ekan. Husn jamolda kamolatga yetgan boy, davlatman qo'shkezak yigitlar bilan tangdoshsiz go'zal qo'shkezak parizotlar ko'chimizning obro'yi, shon sharifi edi. Biz ular bilan faxrlanatdik, maqtanatdik. Uzun o'tmay bu qon qarindosh qo'shkezaklarga ko'z tegdi. Ko'chimizga ko'z tegdi. Birlik, inoqlik optipi bilan yurib, insoniy mehr muhabbat harorati bilan illib turadigan oy ko'chimiz noinoqlik istiqballari orasida o'ch adovat judullari kezib yurgan qorong'u, so'g'uq qo'sh masjid ko'chasiga aylanib qoldi. Vali, hokim, beg qatorliq cho'ng amaldorlar, Hoji Oxunum,
mudarris, unvonliq katta zotlar yoki atoqliq boylar bo'lmagan mahallalardagi to'y to'kun, o'lim yetim nazir chiroqlarning hammasida shu mahallaning imomini to'rga boshlash atom zamonasidan tortib davomlashib kelayotgan qoida yo'sin. Bizmi Hasan imomni to'rga boshlaydi. Inisi Husayn qorim uning yendan o'rin oladi. Xotin haqlarning o'ltirishida ahvol boshqacha bo'pti. Oltin xonim, men acha sening yuqori tarafingda o'ltirishim kerak desa, Tilla xonim, men akining rafiqasi, imomning rafiqasi, uyning to'ri mening deydi ekan. Bularning talash tortish, jadal majrolari tufaylidan har qanday to'y g'oziga aylanadigan bo'ldi. Biz ahli jamoat aka-uka qo'shgazaklarga murojaat qildik. Ikki xonim o'rtasidagi og'riq adovatning oqibatidan tashvishlanmoqdamiz. Qon qarindoshlik rishtini yangi boshdan tutashtirib, ularni inoq, bizni xotirjam qilish qo'yla. Anlasak, aka-ukalar mundoq bitishibdi. Har jamoat so'rovlarining har qandiqida yuqori o'ringa aka, mazlum haqlar so'rovlarining har qandiqida yuqori o'rin ochiga mansub bo'libdi. Men akining rafiqasi, imom oxunimning rafiqasi deb takrorlabdi. Tilla xonim yuqori o'rin martaba mening. Men ocha degan so'zni ching turibdi Oltin xonim. O'rnimni tortib olishga hargiz yo'l qo'ymayman. Aka-ukalar o'z rafiqalarini to'limi qadrlaydi ekan, e'tiborlaydi ekan. Ular orzuliq rafiqalarini qoyil qila olmabdi. Ziddiyat o'tkirlashaveribdi. Masjidning beqindik uyda to'y bo'lgan kuni bu och singillar yana to'rt talishib qopdi. Turlik noz-ne'mat, shirinliklar bilan to'lgan dasturxon ustiga bir-birini besishib, yuz ko'zlarini tatlab, sochlarini yulishibdi. Til ahonat, yig'izar, Riya ko'chini bir masjidga kirib etib, o'z rafiqasining ovozini anglab qolgan imom oxunim ixtiyorsiz holda bu yerga kirib qarasa, bosh ko'zlari qimmat baholiq ipak ro'mol ichida qolgan ikki ayol bir-birining chechini mahkam siqimlashgan holda qo'midoqlashyapti. Ularning bo'y turqi o'xshash bo'lib qolmasdan, bas bilan kiyishib olgan kiyimlarimi o'xshash ekan. Tur o'rningdan deb gajgisidan yulibdi imom oxunim. Bu binimus alvasti. U shu so'z bilan bir qachat sapdi. Gul qaqalari echilgan holda o'rnidan turibdi Tilla xonim. To'rt talashqiniga to'ya binimus alvasti. Oltin xonim og'zini silg'an ekan, oppoq olqini qip-qizil qoniga bo'ydi. O'z umrida marhum ota-onasidan yoki eridan azor yeb boqmagan xonim bu izo kulfatga bardoshlik berolmabdi-da. U xotinning tambiliga sajda qilgan munofiq degunicha bir piyola risholni qahr g'azab bilan etibdi. Imomning qonshiri yerilibdi. Yuz ko'zlari oppoq risholi bilan qip-qizil qon aralashmasiga ko'milibdi. Kun tunlar og'riq adovat ichida o'tmoqda edi. Noinoqlik ushki qo'shgazak aka-ukalar yuragidagi qon qarindoshlik haroratining o'rnini egallab olish xavfi qosh kirpik orliqi turibdi. Biz bularni aplashtirib, yarashtirish yo'li qadam qo'ydik. Xotinni taloq qilaversin deb shart qo'ydi akasi. Shu chog'da men u alvastining man qilgan haqoratini rastin chiqirman. Ukamni burunqidek qadrlayman. Xotinni 3 taloq qilavermaguncha degan shartni qo'ydi ukasimi. Men uning xotinini haqorat qilgan, urib bir tal eziq tishini so'ndirayotgan gunohidan kechalmayman. Yarashtirish yo'lida tashlangan qadam, singdirilgan ajrlar zoya ketdi. Fitna fasod ko'paydi. Ziddiyat kun sari cho'nqurlashdi. Inoq qo'shni aqamsoylarmi chak-chak ko'rinmas talash tortish cho'lda ruyundek pirqirashga boshladi. Bir qismlar Oltin xonimning, bir qismlar Tilla xonimning tarafini oldi. Har kim o'z himoya qilgan tarafnikin to'g'ri dedi. Fitna fasod orqali jambaqadigan nojinis, noahlilarmi chiqib qoldi. Ular aka-uka, och singillar o'tirsida kech-kunduz gap to'shib, o't ustiga yog' chechishdi. Ba'zilar Husayn qorimning hujrasiga xufiyona kirib, sili akalardan cho'ng, semiz tug'ilgan, boshlarmi akalarnikidan yo'g'onroq edi. Aka bo'lishga Hasan qorim emas, dal o'zlar munosib deb qutrat qilib qilsa, Tilla xonimning yeniga o'g'irliqchi kirib, burun tug'ilg'ini ochilar emas, dal o'zlari ekanlar. Kindik ana bir kech kunduz kirpik qoqmay tavallud usti turganlik uchun uyqusizlik ichida gangirab qilib, ikkilarini almashtirib qo'ygan ekan. deb o't quyruq. Ba'zilar Oltin xonimga aql o'rgatibdi. Erlari Husayn qorim savdogarchilik qilaman deb yo'l azobi, go'r azobi tarsa, sili o'zlari tanholik, tashnolik dardini totdilar. Hasan qorim bo'lsa shahardan chiqmay tijorat qilib mushaqqatsiz halovat ko'rdi. To'y to'kun,
o'lim yetim, nazar chiroqlardan keladigan tapovatmi oz emas. Vaqtlarning kirmichi tehi Qurban aytib, butun ko'chimizda qurbonlik qilingan qo'ylarning teri uchay, kalla paqalchoqlari shu o'yga qarab oqidi. Tillohani yo'g'onatgan shu payda tapovat emasmi? Erlari Husayn Qorimmi ahli ilm, qari Qur'on kishi har qanday jami imomligining o'disidan chiqa oladi. Aksidan obdara Qur'on tilovat qila oladi. Tafsir ayta oladi. Aksi bilan chiroyliqcha putishib, navbat bilan imomlik qilsa bo'lmamdi. Aksi bir oy imom bo'lsa, uksi bir oy. Bu yil aksi imom bo'lsa, kelar yil uksi. Bu maslahat Oltin xonimga yiqib qopdi. Erinimi qoyil qildi. Shuning bilan imomlik da'vosi boshlandi. Bir qismlar Husayn Qorimni qo'llab-quvvatlab mahkama shari'iga borsa, bir qismlar Hasan Qorimning umrlik imom bo'lishini talab qilib berishdi. Har taraf o'zi himoya qilgan kishining xislat fazilatlarini maqtab ko'kka ko'tarib, o'zi rad qilgan kishining evan nuqsonlarini ko'ptirishdi. Shariat bu da'voni hal qilishga chorasiz qoldi. Dotay amballarmi amal qila olmadi. O'z qo'llovchilarining talabi va Oltin xonimning taqozosi bo'yicha Husayn Qorim oxiri Urumchiga ravon bo'ldi. Buningdan xabar topgan Hasan Qorim darhol otlanib Husayn Qorimdan bir kun keyin Urumchiga yetib beribdi. Bu niqobli yalmavuz Yangjongjonning Qumul xalq qo'zg'olonining mashhur sarkardasi Timur xalqini qatl qilgan kunning ertasi ekan. U g'arbiy diyor xalqini mangu mahkumlikda qoldirishning chora-tadbiri haqida qaltis bir kitob yozishga kirishib, yung qalam bilan monolarni yozayotgan chog' ekan. Bu xalqning dini bir, xudosi bir, payg'ambari bir, Ka'basi bir, mazhabi bir, tili bir. Bu 6 birlik ustiga dil birligi zich ittifoqli etildiganli bo'lsa, tugashkinim shu. Taxti baxtimning gumron bo'lgani shu. U o'z hukmini mundoq sharhlayotgan ekan. Dil birligi tinchlik va xotirjamlikning oltin oshquchi, boy bayoshatlikning o'li, bilim ma'rifatga intilish, uyg'unish, o'z-o'zini to'nib olishning asosidir. Bu birlikdan ortiqroq xavf-xatar yo'q menga. Husayn Qorim dal mushundoq paytda Yangjongjonning oldiga kiribdi. Yangjongjon Husayn Qorim in'om qilgan 100 dona tillani olibdi. Arziga quloq solibdi va xiyol surib qopdi. Shu asnoda Hasan Qorimga kirib kelibdi-da 100 dona tillani oldi qo'yibdi. Arzini bayon aylab, uribdi. Javob kutib, qo'l bog'lab turibdi. O'ylashib boqay deb javob beribdi Yangjongjon. Aka-ukalar bir-biriga to'ydirmasdan uqishib surishtirib yurib, o'ylashib boqay degan so'zning ma'nosini bilib olibdi. Aksi 120 tilla inom qilgan bo'lsa, uksi 150 tilla, 200 ni inom qilaveribdi. Husayn Qorim akiliq o'rni tufaylidan bu da'voda utadiganligiga ishonib ketib, inom yo'llashda Husayn Qorimga yetishalmagan bo'lsa kerak. Shunlashqa Yangjongjon, sen u masjid sol, imom bo'l deb buyuribdi Husayn Qorimga. Sening qo'llovchilaringning ajdodi tarafidan masjidga vaqf qilingan do'kon saroy, yer zaminlarga sen igidorchilik qil. Hasan Qorimga mundoq debdi: Aslidagi masjidga imom bo'laver. Sening qo'llovchilaringning ajdodi tarafidan masjidga vaqf qilingan do'kon saroy, yer zaminlarga igidorchilik qilaver. Da'voda o'tgan g'alba xo'shalliqqa cho'milgan Husayn Qorim o'z ichida mundoq qarorga kelibdi. Shundoq bir jamoa soldirayki, nomim elga taralsin, shuhratim ko'kka yetsin, koni masjid buyun qisib bir chetda qolsin. Hasan Qorim buni bilib olgandakli so'rabdi. Jongjon oliylari qurilg'isi masjidning yer ko'lami, shakl nusxasi koni masjid bilan o'xshash deb jakarlabdi Yangjongjon. Bir qadam kang yoki tor, bir g'arich egiz yoki past bo'lishiga yo'l qo'yilmaydi. Gul naqshlaridan tortib sir bo'yoqlargacha o'xshash bo'lish kerak. Bildingmi o'g'lim? Qo'sh masjidning tarixi ana shu. Oydak yo'ruq, bahordak illiq ko'chimizning umondak tutuq, judum faslidek sovuq ko'chaga aylanib qolganligining tub sababi ana shu. Jinim bova, oxiratga safar qilganimga chorak asr bo'lgan bugungi kunda men ayrilganimga shuncha yillar bo'lgan yurtimga qarab ketyapman. Nuroniy chehring va o'tliq nafaslaring bilan illib turadigan ko'chamga qarab ketyapman. Yaqinlashgan sari sayg'inish, intizorlik o'tlarim lavuldamoqda. Tashvish andishlarim kuchaymoqda. Mening bovam, mening ko'cham. Qonliq tarixiy sarguzashtlarni o'z beshidan kechirgan hasrat nadomatli ko'cham. Tinch, ittifoqlik bahorining arom baxsh optipida yurib,
illig'ansanmi yoki holatingcha turavergansanmi? Sahar vaqtida qarama-qarshi ikki darvozadan tang chiqqan ikki musulmonning assalomu alaykum va alaykum assalomni bijo keltirib bir masjidga qarab do'stona qadam tashlayotganligini ko'rarmanmi yoki ayni zamonlardagidek men urug' u semiz deb bir-birini ittirishayotgan nodonlarnimi? Hurmatli yangi imomimiz bir masjidga jam bo'lgan ahli jamoatdan insonning xor va zabun bo'lishiga sabab nimadir deb so'rasa butun jamoat ikki narsadir. Biri jahillik va nodonlik, ikkinchisi tafriq va ixtilofdir deb javob bersa, izzat obro'y quvvat nima bilan bo'lur degan hamon bilim ma'rifat ittifoqlik bilan bo'lur deb yakdillik bilan javob bersa, xushallikdan yuraklarim yerilib ketmasmidi? Seningchu bova, bo'sh bekor qolgan yana bir masjidning ko'z go'harlarimiz Ümit yulduzlarımız üçün aram bəxş bağça, yasli qilib berilganligini ko'rsamchi, u chaqda men g'amkin qabrangni mahkam quchoqlab, bar ovozim bilan xitob qilmasmidim. Bova, jinim bova, xotirjam bo'l, orzu muroding gul chechak ochdi. 1986 yil yanvar Qashqar